Ey, bana hatunumun marakasını, insan aman utkazı olaylık. Bu doğrusu kim yaplaşamız? Bana onayının marakalarını yem utkazıp hammasını çocuğa koyduk. Burayı utsayam, hali geçe adam tümme yaptı. Demek ki ona günahının kadri balan bugün eken. Onday demeyin. Siz hamişe yaş, güzelsiz. Xushomad deyam joyiga qo'yasiz, Shuhrat aka. Qachon kelasiz? Assalom. Bilmadim. Aniq vaqtni ayta olmayman. Lekin shu bir 3-4 kunda o'tib qolishim mumkin. Begim uydami? Nima deganingizni tushunmadim. Nimasini tushunmaysiz? Shuhrat akam uydami? Uydami? Namuncha og'zingizni ochasiz? Keliningizga kelganim yoqmadi shekilli. Nega unaqa deysiz? Endi tasodifan kelib qolganingizga sal hayron bo'ldi-da. Meni oxirgi gapim shu. Yoki Gulnorani hurmatini joyiga qo'yasan. Yoki bo'lmasa. Nima bo'lmasa? Bu o'yinni bo'shatib qo'yasan. Maya qara Jo'rabek. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Ha, yana bitta do'kon ochib yoramiz. Ha, mollarni jo'natavering. Ha, faqat o'sha narsa bo'lsin. Ko'p oshib ketmasin, xo'p? Chunki yaxshi-yaxshi nufuzli insonlar kiradi. O'shanga loyiq mollar ham zo'r bo'lish kerak. Qaray. Pulidan hech qochmayman. Qancha bo'lsa olaveramiz. Xo'p, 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 xo'p. Begim, hali ham kech emas. Agar men aytganlarimni qilsangiz, ularni qayib olish oson bo'ladi. Albatta. Sizni mana shunday dono maslahatlaringizga muhtojman canım. Begim, shuncha sharoitlarni qilib qo'ygansiz. Doniyorjonni noshukurligini qarang. Bu bola beli og'rib pul topmaganda yoshligidan hech narsaga muhtoj qilmasdan katta qildim. Ana shuni ta'siri. Oy, sizga qarab gap qaytarishini qarang. Otani ko'ziga tik boqish bu katta gunoh. Bu bola otani qadrini bilmadi. Begim, hali ham kechmas. Agar mani aytganimni qilsangiz, ularni qayirib olish oson bo'ladi. Kompot ichasiz? Rahmat canım. Axir hamma topgan boyliklarim shu farzandlarimnikida. Bilaman. Bolalaringizniki, qo'lda o'ynab yurgan nevaralaringizniki. Lekin shu do'konlarni o'zingiz boshqarib tursangiz, sal haddini bilarmidi? Noraxon, bu gap bizda ham jon bor. Keliningiz ham, o'g'lingiz ham faqat gap qaytaradi. Yo otaga ham shunaqa muomala qiladimi, begim? To'g'ri aytasiz. Kimni otaga sor? To'g'ri aytasiz, Noraxon. Bu uyda faqat siz meni to'g'ri tushunasiz. Shuhrat aka, bitta iltimosim bor edi. Mayli, ayting. Begim. Shu desangiz, sizdek domib ketgan biznesmenning ayoliman. Sizga munosib ayol bugun kelyapti.
tushunuvchimcha tadbirkorlik qilmoqchisan. Bitta do'koningizni bersangiz gullatib yuborardim. Oldindan biznes qilganman. Bu borada tajribam bor. Ya. Hali shunaqa qobiliyatim ham bor degin. Voy, qobiliyatlarim juda ham ko'p. Bitta-bitta ko'raverasiz. Eh, Gulnoraxon. Sizdan birgina emas. Bir qator do'konlar aylanaversin. Hozirdan o'zingizni rahbarman deb hisoblayvering. Rahmat, begim o'zim. Qani? Marhamat, assalom. Qani marhamat. Gulnoraxon. Labbay. Xo'sh, assalom. Do'kon yoqdimi? Ha, yaxshi do'kon ekan. Lekin nega bolalar do'koniga kirdik? Bilasizmi, assalom? Bu do'kon mendan sizga sovg'a. Nima? Nima dediz? Ha? Mana shu do'konni yurgizasiz. Shu do'kon mengami? Shunday. Mash qo'ydi do'koni? Shunday. Rahmat. Sağ bo'ling, sağ bo'ling, sağ bo'ling. Rahmat. Mana qarang, mana bu tomonda qarang. Mana bu tomon hammasi juda keng, shinamgina do'kon. Nega unaqa mehribon, yaxshi insonsiz? Begim, nega unaqa zo'rsiz, jonim? Rahmat. Bilasiz, qanaqa zo'r insonsiz, yaxshi ham borsiz. Voy, rahmat kattakon, hali shunaqa yurgizing bu do'konlarni. Voy, rahmat kattakon. Siz haqiqiy gentlemansiz. A siz esa gentlemanga havo, kuch quvvat bag'ishlayotgan farishtasiz. Voy, kalimasdim. Sağ bo'ling, sağ bo'ling. Voy, hali shunaqa yurgizing. Juda ham chiroyli narsalar ko'p ekan. Hali shunaqa yurgizing bu do'konni. Bir umr eslaysiz, lol bo'lib. Ha, rahmat, rahmat. Endi asalim, hozircha ana shuni yurgizib turasiz. Xudo xolisa, bundan kattalari sekin astalik bilan bo'ladi. Xudo xolisa. Yana bir gap. Yana bir surprizim bor. Endi shunday biznesmen ayol, shunday go'zal, dilbar, chiroyli ayol ishxonaga piyoda kelsa bo'lmas. Ana shu mendan sizga mana mashinani kaliti. Kalit? Bu ham egami? Albatta. Voy, rahmat kattakon. Bugun shunaqa xursand bo'ladigan kunim ekan. Sog' bo'ling, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Juda ham xursandman. Endi bo'lmasa tezroq hujjatlarni rasmiylashtiraylik. A, bugunmi? Albatta bugun. Axir bo'ladigan ishni bo'lgani yaxshi, asalim. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Alo. Ha, qanchasini topshirding? Yana xuddi shuncha kelish kerak. Malika bozorga topshirasan. Shunday? Bemalol qancha bo'lsa. Odamlar bor, yetib uchrashasan. Men aytaman kimga uchrashishingni. Xo'p, xo'p, xo'p. Dada. Labbay. Uyalmaysizmi shunaqa gani? Nima qilaman? Nima gap? Bizga bir og'iz aytmay, onamni yil o'tmay mana bu yo'lga uylandingiz. Chidadik. Endi bu yog'i ortiqcha. Xo'p. O'g'il, Tergangadaysiz. Nima qilaman? Ha? Nima? Kap-katta odam. Mana bu xotin bilan ko'chada yetaklab yurganim uyalmaysizmi-da? Ye topa. Gulnora meni xotinim. Halol, pok. Nikohimiz bor. Xalq bilsin. Dada, o'zingizga yarashgan ishni qilsangiz bo'lmaydimi? Bu nima deganingiz? Nima menday ayolni dadangizga munosib emas demoqchimisiz? Ha. Dadamga mutlaq arzimaysiz. Doniyor. Boshlandi. Tilingga erk berma. Yana nima emish?
kecha tanishgan bu xotinga mashina bilan do'kon olib beribsiz. Birinchidan kecha tanishganimiz yo'q. Ikkinchidan mana xotinim xohlagancha narsa olib beraman. Bundan keyin ham olib beraman. Chidasalaring shu. Nima qilay? Dada, bu ayol yaxshi ayol emas. Sizni o'zingizga emas, pulingizga oshiq. Ana, qarang ko'zi aytib turibdi. Shuhrat aka, men boshqa chida olmayman bunaqa gaplarga. Men sizni ayolingizmanmi? Nima gap so'zlar bular? Azizam, siz o'zingiz bo'lsang, Gulnoraxon. Doniyor shoshib, bilmay gapirib yubordi. Qo'ying, keta qolaman. Bu qanaqasi? Har kun shu o'g'lingizdan, bir keliningizdan haqorat eshituraman. Menga kun bormi, yo'qmi? Doniyor, tezda Gulnoradan kechirim so'ra. Menga qara. Agar hozir kechirim so'ramasang, butun mol-mulkingdan mosuvo qilaman. Uydan haydayman. Katta ko'cha. So'ra kechirim. Shu ayol uchun bizdan voz kechyapsizmi? Ey, men senga qayta-qayta aytayapman. Bu xotin meni ayolim. Turmush o'rtog'im. Nikohimiz bor. Senga yoqmayotgan bo'lsa, ana katta ko'cha, xotiningni ol chiqib ket. Yoki kechirim so'ra. Kechiring. Mana bu boshqa gap. Shunday bo'lsin. O'g'lim. Voy, Shohida. O'tirgin. U yoqdan bu yoqqa yurib-yurib boshim aylantirvardinga. Qanday o'tiraman, Ammajon? Onamni yo'qotganimga zo'rg'a chidab yurgandim. Endi bu savdolar ham bormidi? O'zingni bos qizim. Bu dunyoda o'limdan boshqa hamma narsani chorasi bor. Ammajon, bu ayol kelishi bilan et bilan tirnoqni ajratdi. Dadajonni farzandlariga bemehr qilib qo'ydi. Uyda faqat o'zini ko'rsatish bilan ovora. Hozir kelishsin. Ular bilan o'tirib bapircha gaplashamiz. Dodvoy solganingda ham hech narsa hal bo'lmaydi. O'zingni boshingni devorga urgan taqdiringda ham hech narsa hal bo'lmaydi. Nahotki dadam shunchalikka bordilar-a? Nodira, boring, muzdekkina suv olib keling. Ichib ozgina o'ziga kelib olsin. Xo'p bo'ladi hozir. Hozir alam ichidasan. Ol, ichib olgin. Mana. O'zingni bosib olgin, keyin gaplashamiz. Lekin dadangni bu qadar yomon otliq qilishing yaxshi emas. Voy, Ammajon, nimalar deyapsiz? Erkak kishiga qiyin, ayniqsa yoshi o'tib boraversa. Mana atrofga qaranglar. Beva qolib uylanganlar son mingta. Dada sal bemaslahat shosha-pisha ish qilibdi-de. Ammajon, siz ham yaramni tirnayapsiz. Dadam ukangiz bo'lgani uchun yonini olyapsizmi? Eh, qizim, men hech kimni yonini olayotganim yo'q. Faqat hayot haqiqatlariga tik qarab o'rganinglar deyman-de. Naholisa vaqt soatimdan seni ham uzatamiz. Ammo hozir shu gaplarni mavridimi? Rosti. Axir bu taqdir bitigi. Qiz bola birovni xasmi. Kun kelib sen ham oilang bilan ovora bo'lib ketasan. Mana Doniyor ham oilasi bilan tashvishlarini yuribdi. Dadangga ham bir dardkash kerakligi aniq. Ammajon,
Bu gaplaringizni dadam eshitsalar, rosa xursand bo'ladilar-da. Hali Shuhratjonga aytadigan achchiqqina gaplarim bor. Qachon kelishar ekan? Bilmasam. Hozir u ayol dadamni pullarini sovurish bilan ovora. Voy. Kelishdanmi, jon? Mani do'stlar, mani do'stlarimni ko'rdingizmi? Hammasi bir-biridan zo'r. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hojim. Opa, Shohida, qachon keldinglar? Shohida, o'sha kelibsiz. Kelishinglarni aytmabsizlar-da, men o'zim kutib olardim. Bu uy ukam bilan jiyanlarimning uyi. Sizdan so'rab kelmaymiz. Tushunarlimi? Dada, nahotki o'z qizingizdan yashirdingiz. Begonalardan eshitib qay ahvolga tushganimni bilasizmi? Ey qizim, o'qishda bo'lsang, xayoling bo'linmasin dedim-da. Qizingni ayaganingni tushunaman, lekin o'z opangdan ham yashirasanmi, ha? Opajon, shunchaki mavridi bo'lmadi. Biz Shuhrat akam bilan bir necha yil oldin nikoh o'qitganmiz. Ukangiz andisha qilib ayta olmagandirdi. Birinchidan, sizni opangiz emasman. Ikkinchidan, sizni o'tmishingizni menga umuman qizig'i yo'q. Uyati, tilim bor deb har xil gapni gapiraveradimi? Meni ukam og'ir, bosiq. Oilasini ham madan ham ustun qo'yib yurardi deb ko'kragimga kirib yurardim. Essiz, essiz, essiz. Opa, kechirasiz. Men ham o'zim uchun yashashga haqqim bordir. Kap-katta nevaralik odam bo'lsam, endi shu gaplarni eshitish menga qoluvdi. Uyat. Xotinini go'ri sovumasdan bu ishlarni qilganing uyat. Hech bo'lmasa rahmatlini, ruhini hurmat qilsang bo'lar edi. Qo'ni qo'shni, mahallani oldida qanday qilib bosh ko'tarib yuribsan, ha? Opa, odamlar bilan meni ishim yo'q. Ular menga nima ham qilib berardi? Xayf senga. Ko'zingni yog' bosib qopti. Yaxshi yomon kuningda shu yaqinlaring kerak bo'lardi senga. A shunda bo'lsa ham kelinimi yili o'tgach bir oqila ayolni topib seni uylantirib qo'yar edik. El ichida, mahalla kuyini ichida sal obro'ging ko'tarilar edi. Bor keldim o'sha odamlardan. Tupurdim o'sha g'ibatchilarga. Bundan keyin hech kim ishimga aralashmasin. O'zimni bilganimdan qolmayman. Voy, tovba qildim. Tovba, tovba. Odam ham shunchalik o'zgaradimi, a? Shuhrat, bu san o'zingmisan, a? O'zingmisan? Ha, opa. O'zgardim. Men ham o'zim uchun yashamoqchiman. Necha yil kasal xotinimni ko'ziga ter bilib kunim o'tdi. Endi haqqim bordir. Er xotin shunaqa bir og'ir paytlarda bir-biriga kerak bo'ladi. Sen bo'lsang, o'sha paytda ham o'zingni hurmat qilmagan ekansan. Opa, ukingizni hadi bunaqa ko'yavermay uylanish ayb bo'ptimi? Esanga gapni kim qo'yibdi, o'tir. Siz umuman gapirmang. Chiqib keting biz uyimizdan. Qizingiz uydan haydayaptimi meni? Ha, tushunardi. Bir qozonda ikki qo'chqorning kallasi qaynamas ekan. Rosa ekan shu gap. Shuning uchun bu masalani yechimini allaqachon hal qilib bo'ldim. Nima qilding? Meni qo'rqitmagin. Thank you.
Baribir, mana shu uyini sotaman, mana shu yerdagi hamma narsani sotaman, lekin mana shuni uylanaman. Men yaxshi. Dada, u nima qilganingiz? Amma siz ham eshitdingizmi? Eshitdim. Hammasini eshitdingizmi? Eshitdim, eshitdim. Nima qilganingiz bu dada? Nega uyni sotdingiz? Nega bunday qildingiz dada? Men shuni xohladim. Shundaymi? Men xohladim. Hamma o'zini yo'lidan ketsin. Dadajon, hali ham kechmas. Hovlini sotgan odamga pulini qaytarib bering. Sizlar ham eshitdinglarmi? Ha. Doniyorjon bolam. Og'irroq bugun. Bu dadangga meni gapim ham kor qilmadi. Yetar. Shundoq ham hech kim ko'chada qolmaydi. Hammani hisob-kitobini qilganman. Ko'p qavatli uydan 3-4 ta olamiz. Sanga ham, hammanga uyli bo'lasanlar. Men Gulnora bilan, sen oilang bilan yashayverasan. Ha, Shohidaga esa oldin olib qo'ygan 2 xonali uyini beraman. Bitta ota bo'lsa, menchalik bo'lar. Axir farzandlarimni ko'chaga otganim yo'q-ku. Hammang uylik joylik bo'lyapsan. Dada, axir bu hovlida bizni bolaligimizdan shirin xotiralar qolgan. Nega uyni sotdingiz? Doniyor, hozir hissiyot bilan qiladigan ish emas. Hamma uchun zarur, kerakli ishni qildim. Dunyoga men ham bir marta kelaman. Odamga o'xshab yashay. Dada, do'konlarni ham mana bu ayolning nomiga o'tkazib beribsiz. Essiz, essiz. Shuncha yil topganlaringni ko'kka sovuribsan, ha? Voy, ukaginama, essizgina-ya. Qo'rqmanglar. Hammangizni ulushingizni qoldirdim. Bu ayolni bizning mol-mulkda hech qanaqa haqqi yo'q, dada. Buni men hal qilaman. Ey go'dak. Dadajon, yaxshilab o'ylab ko'ring, hali ham kech emas, hali afsuslanasiz. Yana boshladingmi, Doniyor? Asabiylashmay qo'ying, begim. Aytdim-ku, bularingiz baribir sizni tushunishmaydi deb. Ey, ko'rmaysizmi bularni? Pulni bering. Mana pul. Borib hammanga uy olgin. Ketishlaring mumkin. Dada, siz bilan birga yashash istaymiz. Unday qilmang jon dada. Gapni ko'paytirmanglar. Hamma o'ziga uy olsin. Men ham tinch o'zim oilam bilan yashashni xohlayman. Tamam, vassalom. Yo'r keldim. Yo'r bu yoqqa. Xon, keldizmi ishdan? Quling o'rgilsin qilib palovxon to'ralarini tayyorlab qo'ydim. Qani, yuring, birga oshaymiz. Xullas. Pishirgan oshingizni o'zingiz yoring. Kechqurun men o'tirishim bor. Yana mi? Ha, yana. Sizga nima? Menga xo'jayinlik qilavermang. Zamonaviy ayol bo'lsam yosh bo'lamanmi? Xohlaganimni qilaman. Nora, axir men sizni deb. Ha, sizni deb qarindosh urug'imdan, bolalarimdan, navaralarimdan, hammadan yori do'stlarimni kechitgan demoqchimisiz? Shunaqa demoqchimisiz? Menga qara, ahmoq chol. Mendek yosh ayol. Senga ko'ngil qo'yadimi? Tushunyapsanmi? Hammasiga o'zing aybdorsan. Bo'ldi, bo'ldi. Siz meni boyligimga,
obro'yimga oshiqqansiz o'zimga emas. Kech tushundim. Bilarkan siz jim o'tiring. Ayb o'zimda. Nima ham qila olardim? Menga qarang. Yana bir gap. Hali dugonalarim keladi. Yana oldiga chiqib bir narsalar deb yurmay. Mayli, ko'rib qolsa xizmatkorim yoki oshpazdan deb qo'yarman. Qoching. Şuhrat, şuhrat. Sen şunday baxtni orzu qilgan bo'lding. Bir begona ayolning oldida xor bo'lyapsan, ha? Oilam bilan o'tkazgan kunlarim eng baxtli kunlarim ekan. O'g'lim, farzandlarim men sizlarni qabrlarga yetmadim. Qani endi? Bir lahza o'sha onlarga qaytsam. Xudo. Qayerda men adashdim? Shohida qizim qo'ng'iroq qilyapti. Ona qizim. Qiz bola. Otasiga mehribon degan. Rost. Mehribonim. Senga javob berishga yuzim chidamaydi qizim. Dadayni. Dadayni xor bo'lganini ko'rmaganing ma'qul qizim. Doniyor. Agar kechir olsang, sen ham kechir. Kelinim, nabiralarim, hammalaringdan kechirib so'rayman.
farzandlarım benden yüzü kırdı. Uydan, hanım ondan ayrıldı. Ah, ya Kuda. Şunçalar hem günahım kopmadı. Bunu ben korkuluyum. Uzun tarbiye kılgen balalarım. Yeniden yüz okuruşsa. Azakı boyun imza hazır. Dede, sizi tapış asan bulmadı. Beni bu yurdalıgımı kayırdan bildin. Ahir, bolalıgımda bana şu kıyabınca bir gelikte gelerdik. Men bilen yaş baladayı oynardık. Esindeyken ha oğlum. Esimde dede, esimde. Onam ve siz bilen otken her bir dakika esimde. Eğer beni keçir alsan, keçirim sorayım sana oğlum, keçir. Bunu da edeyim dede. Otalar hiç kaçan keçirim soramaydılar. Yok. Hata kıldı mı, demek keçirim sora şart gerek. Dede. Niye bunu da yıkıldıyız? Telefonunuzu uçurup koygansız. Cevap vermeysiz. Ama şok idi. Sizden havatır oldu yakır. Oğlum. Atayla buçur. Şimdi şunca işlerden kiyin sizden yüzünüzde kandayı karayım var oğlum. Dadacığım. Ahır. Yakıllar birbirinden hafı bu muydu? Ben sizden yakışık olamam. oğlum. Ben ham seni yakışık olamam. Kana turun dede. Üge gittik. Ben sizlerini Kadırdan uyumuzdan hem masum akıldım. Uyumuz yok oğlum. Dadacan. Muhumu siz bağrımızga kayıttınız. Bu da halese halini hem kaytarı balamız. Rastan. Rastan dede. Kana gittik. Rahmet oğlum, rahmet. İlahim, uyla gel niyetlerin yetkin. Mayla, kanı gitti. Gitti dede, yürüyün.